Hammaga xayrli kun dostlar, Xon Official kanaliga xush kepsizlar. Mana bugungi videoda dostlar, sizlar bilan Windows 10 operatsion tizimini ichida joylashgan Xbox zapis qiluvchi dasturda, ya'ni shu Windows 10 uchun mo'ljallangan har qanday o'yinlarni zapis qiluvchi dastur. Bu dastur faqatgina o'yinlarni zapis qilishga yordam beradi va undan biz hech qanaqasiga ekranni yoki web kamerani shunga o'xshash narsalarni zapis qila olmaymiz va ushbu dastur Microsoft Store da bo'lish kerak. Agarda sizda Windows 8 operatsion tizimi bo'lsa, unda Microsoft Store'ga, o'sha Microsoft Store'ga kirib Xbox Game Bar deb qidirishingizni maslahat beraman. Agarda bo'lsa albatta, agar bo'lmasa unda afsuski ekranni zapis qila olmaysiz, ya'ni shu operatsion tizimning ichida bo'lmaydi. Va bu do'stlar Windows 7 va Windows XP da bo'lmaydi. Agarda sizda Windows 10 operatsion tizimi bo'lsa yo faqat Microsoft Store dasturi bo'lmasa, unda sizning operatsion tizimingiz repak hisoblanadi, ya'ni litsenziyani qirqish uchun zlom qilingan. Litsenziyani yo'q qilgandan keyin esa do'stlar Microsoft Store dasturi ham yo'q bo'lib ketadi, afsuski. Agarda sizlarda kuchsiz kompyuteringizda ekranni yoki o'yinlarni zapis qila olmayotgan bo'lsangiz, unda kanalimda Bandicam ekranni va o'yinlarni zapis qiluvchi dastur haqida alohida video qilganman. O'sha videoga aloqani video obezanasida topasizlar do'stlar. Qarnona tayyor bo'lsangiz, boshladik. Do'stlar, ekranni zapis qiluvchi dasturga kelsak, buning uchun do'stlar albatta Windows 10 bo'lish kerak bizda. Obязательно buning uchun настройкаga kirib olamiz. Albatta mana bu yuboramiz parametri. Va yana bitta gap do'stlar, agarda sizlarda pusk menyuingiz kirganingizda mana bunaqa katta chiqib asabingizni o'sha asabingizni o'ynayotgan bo'lsa do'stlar, unda kanalimizda pusk menyusini mana bunday qilib ixcham yana chiroyli qilish haqida ham video bor. Ushbu videoni ham do'stlar kanalimdan topishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Nima qilsak ekan do'stlar, настройка kirib olamiz, parametr konfiguratordan pusk plus ini bosasizlar hamda ushbu настройкаga kiradi do'stlar. Birinchi qilgan ishimiz avvalo Microsoft Store'ga kirib ushbu Xbox Game Bar'ni skrab qilishingiz kerak bo'ladi. Agar sizlarda yo'q bo'lsa, agar birinchi o'chada bo'lishi kerak, ya'ni hozir chiqadi, ma'noqanga bo'ladi, mana bu Xbox hamda Xbox Game Bar degan ikkalasini skrab qilishimiz shart bo'ladi do'stlar, albatta Microsoft Store'dan. Va do'stlar, skrab qilib bo'lganingizdan keyin agar sizda yo'q bo'lsa, birinchi o'chada Confidentiality bo'limiga kiramiz. Obязательно hamda momentdan sal pastroq tutsak mikrofon degan bo'lib qaramiz. Mana bu yerga izminitga bosamiz do'stlar. Mana bu narsa yoqib turgan bo'lishi kerak, hamda mana bu ham yoqib turgan bo'lishi kerak do'stlar. Keyingisi pastga tushamiz, hamda mana bu Xbox hamda Xbox Game Bar'ga yoqib qo'yamiz. Shunda ushbu zapis qiluvchi dasturlarga mikrofondan foydalanish huquqini beramiz, hamda ushbu dasturlar mikrofonimizdan foydalana oladi. Agar mikrofondan foydalana olish huquqini o'chirib olib qo'ygan bo'lsak, unda mikrofonimiz ishlamaydi do'stlar. Albatta yoqib qo'yamiz. Mana bunga zapis goals'ga ham yoqib qo'yishimiz kerak. Kameraga ham, sababi kamerada video yozsak, videoda ovozimiz eshitiladi. Keyingisi shu ikkitasiga yoqamiz do'stlar, bo'ldi. Hamda glass qilamiz. Ham do'stlar igri bo'limiga kiramiz. Mana birinchi do'stlar, mana buni yoqib qo'yamiz. Obязательно hamda keyingi qilgan ishlarimiz bu, ya'ni Открыть Xbox Game Bar, ya'ni сочетание клавиш, ya'ni biz klaviaturadan Win, ya'ni mana pusk tugmachasi, mana buni bossak, mana shu pusk tugmachasi deyiladi. Win inglizchada Win, ruschada pusk knopkasi deyiladi. Hamda shu Win bilan G ni bossak do'stlar, bizga agar sizlarda ko'rinyaptimi yo'qmi do'stlar, uncha bilmayapman. Xullas bizga mana shunaqangi o'yin chiqadi do'stlar. Birinchi qilgan ishimiz endi bu albatta u birinchi o'chada o'yinga kirib olishimiz kerak. Bu yerdan chiqamiz hamda screenshot qilmoqchi bo'lsak, ya'ni ekranni screenshot qilish uchun o'sha pusk plus alt plus print screen mana sakaraman degan knopka bo'ladi albatta klaviaturada tepasida. Bu do'stlar aytsam print screenshot degan klavish bo'lishi kerak. O'sha puskni bosamiz, altni bosamiz, hamda o'sha
operatör ekranına basamız. Həm də zəhb hesab et etd fragment bu pusk aldığı, yəni mana şu düyməni basımızdan sonra 30 saniyədən sonra zəhb hesab başlanır dostlar. Əgər də siz primo zəhb xımaşı olsanız dostlar, onda pusk plus alt plus R-ni basımız bilan bizə zəhb başlanır avtomatiki. Həm də mikrofonumuzu yaxşı-yaxşı uçuruş üçün mana bunu həm də M-ni basımız kerak ekan. Əgər dostlar, ushbu dastur yordamida canlı efir qilsak ham bo'ladi albatta. Uning uchun biz B-ni yoki pagazat kamerani translyatsiya W-ni bossak, bizga kamera ko'rinar ekan. Albatta bizga hozircha translyatsiya, ya'ni stream qilish hozir kerak emas. Keyingi bo'lmasa klipi, ya'ni ushbu ekranni zaps qilganimiz mana bunaqangi C diskda shunaqangi papka hamda videolarda saqlanar ekan, ya'ni bu do'stlar mana bu videos papkasi mana bu do'stlar hamda captcha degan narsani mana bu klipi degan bo'lim hisoblanadi hamda mana shu yerga zaps qilgan videolarni shu yerga tushadi do'stlar. Agar topolmagan bo'lsangiz attribute bosamiz ham do'stlar mana bu yerda mana bunga bitta bossak bizga qaysi papkani bitta-bittalab chiqib ko'rsatib beradi. Biroz pastga tushamiz do'stlar, mana bunga yoqib qo'yishimiz kerak emas, o'chiq turaversan, ya'ni zapis maksimalniy dilini zapis, ya'ni zapisimiz 1 soatga bo'lish bilan avtomatiki o'chiriladi yoki bo'lmasa 30 daqiqaga, 2 soat, 4 soatga ham qo'yishimiz mumkin bo'lar ekan do'stlar. Zapis zvuka, ya'ni mana ularni yoqib qo'yamiz albatta, sababi bu ekranni zapis qilayotganda mikrofonimizni hamda o'yindan chiqayotgan tovushlarni zapis qilish uchun hamda mana bu yerga ham galochkani qo'yib ko'ramiz do'stlar. Качество звука, ya'ni ovozimizni sifati, bu do'stlar 128 ni bizga maslahat beryapti, lekin sizlarga 128 do'stlar bu kam, maslahatdan 160, agar siz kuchingiz kam bo'lsa 160, 128, 192 ni qo'yishingiz mumkin do'stlar, lekin bu ham kompyuterimizni shu zapisga ta'sir qiladi, ya'ni protsessorga sal 1-2% nagruzkasini tushiradi do'stlar. Men masalan kuchsiz kompyuterda ham 192 da olib beraman, sababi qo'yavering, shunda ovozimiz sifatli eshitiladi. Keyingi mana bu do'stlar Gronkis mikrofoni, agarda mikrofoningiz ovozi vashay past bo'ladigan bo'lsa, unda 100 qo'yib qo'ying. Agar mikrofoningiz do'stlar baland tovushlarda yozilgan bo'lsa, unda buni kamaytirishingizni maslahat beraman, masalan uchun 90 yoki 80 ga. Shunda sababi ovozimiz sal pastroq eshitiladi, ya'ni sal pastroq yozib oladi, shunda ovozimiz chiroyli tiniq eshitiladi. Keyingisi громкость системы. Agar do'stlar ekranni zaps qilyapsiz, shu o'yinni zaps qilyapsiz, u nimagadir o'yindan chiqayotgan tovush mikrofonga ham urilib, mikrofonimizda bizni ovozimizni kam yozayotgan bo'lsa, unda mana buni pasaytirishingizni maslahat beraman do'stlar. Bu o'zi громкость система, ya'ni bizga xabar keladi, mana bu yerdan dilin-diling deb xabar chiqsa, o'shani ovozi chiqadi do'stlar. Maytan zapis va to'liq zvuk igrini ham yoqib qo'yishimiz mumkin. Keyingisi do'stlar zapis video, ya'ni chestota video kadri. Bu esa do'stlar FPS 30 FPS ni bizga maslahat beryapti. Sababi bizni hozir meni o'sha operatsion tizimim Windows 10 va u meni protsessorim, video karta, tezkor xotira hammasini tahlil qilib chiqdi do'stlar. Menga 30 FPS ni maslahat beryapti, shuning uchun menda kuchsizligi uchun 30 dan aytyapti. Agarda sizlarda kuchli kompyuter bo'lgan bo'lsa do'stlar, 60 ni bemalol qo'yishingiz mumkin. Agar kuchsiz kompyuterni 60 ni qo'ysangiz, unda zapis qilish kerak kompyuterimiz ko'p kuchi ketadi, shunda ham o'yinni qotishi mumkin. Mana bu yerda 30 ni qo'ya beramiz. Agarda keyingisi качество, ya'ni videomizning качествосы o'rtacha bo'lsa, bu masalan polni mana shu kachitvani 180 yoki 70mi 90mi foiz zapis qiladi. Agar visokiga qo'ysak, ekranni qanday sifati bo'lsa, shuncha kachitvada yozib oladi. Keyingisi do'stlar, mana bu do'stlar, mana bu mishkani ko'rinishi bo'ladi do'stlar. Igravoy rejim, mana buni yoqib qo'yamiz, sababi Windowsimiz kompyuter o'yinlari uchun mo'ljallanadi. Albatta, kompyuter o'yinlari uchun kuchli kompyuter kerak. Shunda bu o'zimizga bir-ikkita kerak bo'lmagan funksiyalarni o'chirib, kompyuterimizni, ya'ni Windowsni o'zini o'zi optimizatsiya qiladi, ya'ni tezroq ishlatish uchun. Set Xbox bu esa do'stlar bizga umuman kerak emas. Endi qiladigan ishimiz do'stlar, bitta o'yinga kirib sizlarga hozir ko'rsatib berishim kerak bo'ladi. Mana do'stlar, o'zimizni bitta o'yinga kirib olamiz. Qanaqa o'yin bo'lishidan qat'i nazar, hozir bu ushbu dastur mana shu Microsoft Store'ni, mana shu Windows ning o'zidagi sistemli dasturlarni ham zaps qila oladi. Faqat kirgan shularni, masalan, ekranni zaps qila olmaydi. Ya'ni rabochiy stolimizni zaps qilishi mumkin emas, lekin xohlagan o'yimizni zaps qila beradi.
keyingi qilgan ishni asosan mana bu yerdagi bo'lim chiqadi hamda mana bu yerga kiramiz hamda mana bu audio bilan mana bunga presbetizelnisga ilishani bosib qo'yamiz hamda mana bu yerga narsa chiqadi. Mana ustiga bir marta, buni ham ustiga bir marta bosamiz. Mana do'stlar. Mana bu esa do'stlar, bizni zapis bo'limiz. Mana bu do'stlar, screenshot qiladi. Agar bitta bossak, mana bu nimagadir o'chiq, bu bizga kerak emas. Mana bu do'stlar, zapisni boshlash hamda o'chirish. Mana bu esa do'stlar, mikrofonimizni yoqib yoki o'chirgan bo'lganingiz. Bu o'chiq turibdi. Mana bu esa yoqib turibdi. Keyingisi do'stlar, mix bo'limi. Mana bu bizni kolonkamiz, ya'ni kompyuterimizning ovozi. Bizda do'stlar, sistemimiz bo'lki, ya'ni shu kompyuter o'yinidan emas, misol uchun Windowsdan o'zidan chiqargan ovoz. Misol uchun mana yerdan bizga dililing degan SMS kelib qolsa, bir balo o'shani ovozini shunaqangi past qilib yozib oladi degani. Keyingisi esa do'stlar, mana bu Bandicam, afsuski hozir bu zapis qilyapti, ya'ni ushbu uni o'rnida o'yin nomi bo'lish kerak, misol uchun Counter deylik. Ushbu counter mana bu yerga counter strike deb yozib qo'yadi hamda o'yinni vaqtida misol uchun siz yozib olayotgan bo'lsangiz, misol uchun siz o'yinni yozib olyapsiz, mikrofon esa ham kolonkadan chiqayotgan ovozni ko'proq yozib olayotgan bo'lsa do'stlar, unda ushbuni sal pasaytirishingizni maslahat beraman. Shunda ushbu o'yinni ovozi, shu chiqayotgan ovozi sal pastroq zapis qilinadi hamda mikrofonimizni ovozi sal ko'tariladi hamda o'yinda mikrofonimiz yaxshi eshitiladi do'stlar. Mana bu do'stlar, CPU, ya'ni bu protsessorimiz hozir 100% nagruzkada turibdi. Bu esa do'stlar, video kartamiz necha foiz nagruzkadaligi, bu esa video kartamizni xotirasi necha foiz nagruzkadaligi. Hozir menda yo'q ekan, nimagadir 0% bo'lib turdi. Keyingi do'stlar, bu RAM, bu tezkor xotiramiz, do'stlar 62% ishlatilyapti ayni vaqtda. Mana bu do'stlar, kadr sekund, ya'ni FPS nimagadir ishlamayapti. Mana shu do'stlar, hammasi oddiy. Mana bu yerdan kompyuterimizning ovozini balandlantiramiz, mana bu yerdan o'yinning ovozini qanchalik zapis qilsak, misol uchun bunoqa qilsak, o'yinimiz ovozi zapis bo'lmaydi. Agar 50 ga qilib qo'ygan bo'lsak, o'yinni chiqayotgan ovozni 50% zapis qiladi. Agar 100 da tursa, o'yindan chiqayotgan bor ovozni yozib oladi. Mana maslahatdan sal pasaytirib qo'shingizni maslahat beraman. Shunda ovozimiz, o'yinni chiqayotgan ovoz sal pastroq, mikrofonimiz esa dadaloq eshitiladi. Mana bu golos bo'limiz ishlatmas, mikrofonimizni belgilab qo'yamiz, bo'ldi. Mana bu yerga do'stlar, bitta nachatni bosamiz hamda zapis boshlanadi. Mana bu do'stlar, nastroyka qilish hozir bizga umuman kerak emas do'stlar. Bo'ldi, hammasi shulardan iborat edi. Mana do'stlar, video shu yerda o'z yakunini topdi. Agarda videoda tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring va qo'limdan kelgunigacha sizlarga yordam berishga harakat qilaman. Videolar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yishni va kanalimizga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishingizni maslahat beraman. Kanalda bir-biridan ajoyib va qiziqarli bo'lgan kompyuter doirasiga oid ma'lumotlar bor. Sizlar bilan albatta Xon Official kanali bo'ldi. Bizni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rish guncha do'stlar.